5'ten şu biraz. 5'ten şu biraz. Evet, 5 3 2 demeyelim. Pro variant ke berasin. Yo yo, naqqa shu tör yarim tepasiga kirib qoldi. Har kalpay xullas mashinani ukam xudo olasa behijol deyapti. Faqat kraskasini ko'rsatib olishga baraka qilamiz. Hop. Qani bir akam pollarini deganlarga pollarini ham ko'rsatib qo'yaman aka mana. Pol qismi. Variant bera olmaymiz. O'rtoqlar bir 15-yildagi mashinalarga bo'lsa, barterini gaplashsak bo'ladi. Bir bermaganingiz bo'ldimi? Uyda oshna og'ayni, jiyan piyan 4.5 qilish agar naqd pulga berilmadi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 33-li. O, barterchi mashinaga. Mashinaga barterini ukam gaplashamiz demoqda. Mana ko'rishlar mumkin hamda bu tomondan stokalarning holati. Aha. Bu tomon katta udor yo'q. Katta stokalarning holatlari hamda patologlarini ko'ryapsizlar. Va stokalarni ukam deganlarga stokalarning ham holati. Akalar, va bank qilib beramiz, naqdga gaplashamiz. 42 shtir pul sanaganga bermagan ekan juma kuni. Yasicha aloqaga chiqib ketaverasizlar. Qaysi monokapalikdan? 2012-yil ishlab chiqarilgan shu kapalikda kraskasi bor. Kraska bor, strashnik altagi yo'q, 2007, kitayskiy aka bu. Xitoyda Mazda'dan ukam so'raganlarga, mana sizlarga akalar ko'rinish 3.5ga. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 ni. 538 0332. Oy, aka uzr. Dallas 1 dan so'ragan bratlarga olib ketaveradi. Barchaga assalomu alaykum. Mahmudjon kanali sizlarga Rossiyaga Komfort o'rtoqlar bemalol yetib borishlar uchun ta'minlaydigan akaxonlarimizni avtomashinalarini taklif qiladi va xizmatlarini. Endi samolyotga qimmat beradigandan ko'ra o'rtoqlar arzongina, shinamgina komfort mashinalarda bemalol yurishingiz mumkin. Sizlarning xizmatingizda Kia do'stlar, sizlarning xizmatingizda Captiva va yana bittasi o'rtoqlar Cobalt. Agarda biz ko'pchiligimiz deydigan bo'lsak, akalar, bundan tashqari 5-6 yana Kia Pia hamma mashinalarimizdan bor. Sizlarga iltimos, iloji boricha o'rtoqlar tezroq telefon qilinglar, joylar band bo'lyapti. Turgan nomerlarga telefon qilaverasizlar akalar. Mahmudjonning kanalidan telefon qilyapman desalar akalar, skidkalarini qilib beradi. Mahmudjonman mana desalar bo'ldi. Aka kelaveringiz, bitta ko'rsatib qo'yaylik ichlarini. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Mahmudjon kanalining obunachilari, do'stlar. Ushbu video agar 1 soatda 500 ta like yig'adigan bo'lsa o'rtoqlar, 500 ta emas, 1000 ta like yig'adigan bo'lsa o'rtoqlar, Damas'dan kuniga o'rtoqlar 2 qism chiqarishga sizlarga xudo xolasa harakat qilaman. Shuning uchun o'rtoqlar, hozir sizlar Nexia'dan keyin Damas qurishlar 2-chi o'rinda ketyapti like bosish bo'yicha o'rtoqlar. Nexia вообще lider bo'lib ketdi. 1100 ta like bosish bo'yapti 1 soatda Nexia'dan. Shuning uchun kanalda ko'p Nexia chiqyapti o'rtoqlar. Sizlardan iltimos, like ni gumbullatinglar akalar. Qancha like bossangiz shuncha ko'p Damas'dan chiqadi. Shaxsan menga Damas numerali emasmi o'rtoqlar? Meni ham chiqargim keladi, lekin o'rtoqlar qoplamas iloji yo'q. Xullas Damas 1, Damas 2 lardan ko'rsatyapman akalar. Menda bitta kitayskiy Damas bor ekan, qaranglar. Mashina ukam deyapti 2500 ga berib yuboraman deyapti. Ko'ringlarchi holatini. Bunaqa tutib netib ketmagan o'rtoqlar. Holati normalli olib bemalol minib yursalar bo'ladi. 2010, 2009, 2007, 2012, 11 hammasidan chiqardim akalar. 3000 puli borgan variantga beraman deyapti. Mashinalarni ko'rsatganim 70% bankini qilib beraman deyapti. Xullas kelinglar, sezon boshlandi, gumbullatib kelinglar, like'larni bosib, mashinalarni olib ketaveringlar. Mahmudjondan chiqyapman ekan, Mahmudjon kanalidan ko'ryapman deganlarga hozir aka 1 minut bemalol telefon qilsanglar skidkalarini qilib beradi. Addush yuridaslar, aka sog' bo'linglar. Rahmat hammaga. Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalliklarga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqada yana bilasizlar, o'limdan boshqa har qanday kasalliklarga davoda aytib ketilgan. Mana bunaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor. Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyasi ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashlatiradigan nima bor, tashlatadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor, bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topib beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Xo'p, akalar, bismillohir rohmanir rohim. 2010-yil ishlab chiqarilgan Damas'dan Andijon mashina bozoridan boshlayapmiz. Qaranglar mana, xil-xil bor Damas'lar bo'lsa, bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Kraskasi qanaqa aka buni? 20%. 20% kraskasi bor. Yurgani qancha? Yurgani 600. Yurgani 600 ming o'rtoqlar, o'zini haqiqiy halol yurgani. Mana do'stlar, ko'rishlari mumkin holatini. Balonlarimiz 12 razmer balon. Texnik holat qanaqa? Motor, xadavoy, korobka, mustovozlar.
Musta ozgina dovush bor, qolgan xudo xolasa rasxod pasportlar akalar yo'q demoq ko'rlar. Va eshiklarimiz ham ko'ryapsizlar holatini. Benzinchi aka, benzin yuradimi? Benzinga yuradi mashina, gazlari bor. Dokumenti behech oladi? Dokumenti behech oladi. Xohlaganlar. Dokumentlarimiz Liboyga bit o'radi. Xohlagan dokument bo'ladi o'rtalar. Renault Polo hamda avtomashinani mana sizlarga bu temir metan gaz balonlarining ko'rinishi. Va orqadan uyam deganlarga mana orqa tomonlarini ham holati. Behech o'ta telefon qilaverasiz. Benzin, gaz yuraveradi aka. Mashina. Narxini qancha deyapsiz aka? 5300 kami bor akalar. Mana ko'ringlar holatini, choklarini va chap tomondan ko'rinish holatlar choklari. Bu tomondan ham bu holat ko'rinishi ham ko'rib turasizlar. Variantga berasizmi? Hech bir puli borga. 3000 puli borga akalar, kelisha beramiz. Barter ich aka, barter. Barter bo'laveradi. Bir 4.5 atrofida narxga bitaym. Bitmaydi do'stlar. Telefon qo'yinglar. Xullas 2010 akalar, Damas 2. Telefon nomeringizni ayting. 93-li. 440. 84-24. Aka bozoringiz bersin. Ha, 21mi? 84-21 ekan o'rtoqlar. Telefon qilib olib ketinglar. Yili nechchi buni? Bu ham 10 akalar. Kraskasichi. Kraska ham mana shunaqa. Dokumenti ham mana shunaqa. Buni narxi qancha? Puli ham bir xil. 3000 ga bo'lgan variantga chiqib ko'radi. Buni do'stlar, lekin ana bunaqang ichlarida afishkalari bor ekan. Yurgani qancha buni? Buni yurgani 400 ming patologlar. Xo'p, kelsa qo'liga. Telefon nomeringiz nechchi? Asha nomer. Qolaveradi. Hozirgi nomeri? Do'stlar, ikkalasi ham bir xil. Xohlaganingizni tanlab olaverasizlar. Xohlagan buni oling mana. 3000 variant qilib beraman deyapti. Xohlagan buni oling mana akalar. Buni ham variant qilib beraman deyapti. Naqdga ham kelishib, ukam chiroyli narx beramiz, kelishaversin deyapti. Aka bozoringiz bersin. Kraskasichi. Bor, 2500. 2007, 25%, 30% kraskasi bor, maloshni svetda akalar. Ko'ringlar mana, Damas 2. Yurgani qancha aka? Anchami? Qayerdagi mashina? Asakaning mashinasi akalar mana. Balonlarimiz 12 razmer balonlar. O'z nomingizdami? Yo'q, Ho, mana akalar ko'rinishi, chiqib tushish joylari. Motor xadavoylari qanaqa aka? Ha. Mustovoschi. Yo'q. Musta akalar ovoz yo'q, jim. Mana sizlarga tarpeda 800 ming yurgan bar, salon, chixol, plex, patolog, afshipka holatlarini ko'ryapsizlar holatini. Ho, Mustovoz bor dedingizmi aka? Musta amakar yo'q, jim ovozi. Teshirtirib olaverasizlar. Yonlarini ham ko'rib ko'rsatgan apparatlarimizga ko'rlar aka. Choq qismlar. Narx 4600 mi? 4600. Variantchi variant aka? Variantga akalar chiqmaydi, bankdan pul olib berishimiz mumkin. Damas 2 akalar. Barterchi mashinaga. Mashinaga barterini ukam gaplashib olamiz demoqda mana. Ko'rishlar mumkin hamda bu tomondan stokalarining holati. Aha. Bu tomon qattiq udar yo'q. Qattiq udar yo'q ekan, suvagi butun demoqda. Xo'p, akalar, ana ko'rishlar mumkin. Bo'laveradi ekan, bir naqdga bermaganingiz bormi? Juma kuni 42 berildi. 42 qilishdi, juma kuni berilmagan. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93 li. 258 47 77 akalar, va bank qilib beramiz, naqdga gaplashamiz. 42 shtir pul sanaganga bermagan ekan juma kuni. Yasicha aloqaga chiqib ketaverasizlar. Qaysi monokapalikdan? 2012-yil ishlab chiqarilgan shu kapalikda kraskasi bor, rangi oppoq, Damas 2 oldiga mana ko'ryapsizlar, kojini yaxshi qilib qo'ygan. Xo'p, nima deysiz? Qancha yurgan? 270 ming yurgan. Qayerdagi aka mashina? Jalaqududi mashinasi, motor korobkalari hamma yo'g'i yaxshi ukam deyapti. Mana ko'ryapsizlar holatini. Chiqib tushi joylari, Lenonim polik, balonlarini ham ko'ryapsizlar, hamda avtomashinaning stokalarining ko'rinishi. Eshiklarimiz afishkalari, chiqib tushi joylari, motor, xadavoy, korobka. Mustovozchi. Mustam davushi yo'q akalar. Va mana sizlarga biz holatini bu tomondan ko'rinishi, choklari. Bo'laveradi.
Linonim, aptechka, chexol. Aha, benzin yuradimi aka mashina? Benzin ham yuradi, gazlari ham bor akalar. Gap yo'q. Anda mana sizlarga bu tomondan ham ko'raverasizlar. Krila, prila, temir metan gaz balon, orqalarini ukamlaganlarga ana, orqa tomonlar. Xo'p. Dokumentlar liboyiga bitadi. Qayerdagi mashina o'zi? Jala hududida mashinasi akalar. Dokumenti hamma yo'q, behijob. O'zlarining nomida va do'stlar stoykalarini ham ko'ringlar holatini. Bu tomondan mana salonlarimiz. Afshipkalar qilingan, pollarini ko'rinishi, chap tomondan stoykalar akalar mana, hamda bu tomondan pollari. Narxini qancha deyapsiz? 5800 kelishtirib beramiz. Variantchi, variant. Bank-mank gaplashaveramiz, 5800 kami bor. Bir naqdga 5 ta atrofida bitam. Nomerni ayting. 90lik. 766 70 83 akalar telefon qilib olib yetaveramiz. Ozoringiz bersin. Yana bitta Damas 2. 2009-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p akalar, maloshni svetda mana bunaqangi luks orqadosh o'tkalari bilan mashina mana ko'rinishi. Balonlarimiz, birinchi o'rinda balonni ko'rsatadigan bo'lsam, 13 razmerdagi balon. Ko'rasizlar? Holati, suvaklari, temir metan gaz balon. Yaxshi. Xo'p. Avtomashinani bu tomondan ko'rinish holatlari. Keyin bir ko'rsatinchlarini deganlarga mana linonim, polik, sidinya chexol, bar, torpeda, ichki salon, patolog, afshipka holatlari va do'stlar mana sizlarga stoykalarning ko'rinishi. Bo'laveradi. Yurgani qancha deganlarga, yurgani 604 000 yurgan. Motor, xadavoy, korobka, mustavoz qanaqa? Hammasi zo'r, kamchiligi yo'q. Benzin yurmasa kerak. Benzinga yurgisi yuradi. Do'stlar, mana salonlarimiz, polning ichkari afishkalarining holatlari, hamda patologlarini ko'ryapsizlar, va stoykalarini ukamlaganlarga, stoykalarining ham holati. Pulini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman, deyapti. Mustovoz bormi o'chaga? Mustlari tinch. Mustovoz yo'q, mustlari tinch. Agar mana sizlarga hamda orqa tomonlarda mana sizlarga ko'rinishi. Pulini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman, bemalol telefon qilib olib ketaversin demoqda. Ko'ringlar mana. O'ng tomondan stokerning holatlari, bu tomondan ko'rinish holatlari, chap tomondan ko'rinishi va pollar ekan deganlarga mana pol qismlar. Xo'p, narxini qancha deyapsiz, hoj aka? Narxini 5000 tushiramiz. 5000 kami bor. Variantchi? Variant beramiz. Barterchi? Barter bo'lsa 15'lerce barter kullanmış. Variant bir olmayımız. Ortalar bir 15. yıldaki maşınlarca bulsa barterini yaparsak buladı. Bir verime geliniz bu oldu mu? Uyudu, hoşuna oğa aynı, GMPN. Tur yarım gibi bilmedi. Tur yarım kılıç takar naht bulge. Verilmedi. Telefon numarınızı açıp koyun. 33. 33'liyim. 339. 78-10. Kayırdaki maşını? Paytirdi mashinasi o'rtoqlar. Kelaverasizlar, olib ketaverasizlar. Barteri bor. Naqdga gaplashamiz akalar. Yesichu, telefon qilib, yoqqan joyiga aloqaga chiqinglar. Akalar, bunisi 2011, rangi oppoqdan Damas 2. Charmxu 13 yumshoq balonlar. Akalar, ko'ringlar, kraskasi qanaqa? Kraskasi orqa ikki kirilarda, relis tagida. Orqada relisni tagida akalar. Aha, va mana chiqib tushish joylari linonim, sidenya, bu tomonlar holati, eshiklarimiz afshipka, torpeda, bu tomon holatlari, patologlarning ham ko'rinishi yaxshi, hamda avtomashinaning do'stlar, ko'ringlar holatini, stoykalari. Aka, most. Most korobka jim, o'ta ham olijon. Motorchi, motor. Motor rasvot yo'q. Hadavoylarichi? Yaxshi bo'ldi, hozir minib mazza qiladi. Hadavoylari yaxshi, minib mazza qiladi. 532 000 yurgan. Benzinga endi yurmasa kerak, aka. Benzinga yurmaydi. Benzinga yurmaydi o'rtoqlar, lekin gazi bor, behijolat. Ana, tomlarini ham bir ko'rsatib ko'raman agar, orqa tomonlarining ko'rinishi oladi. Kraskasini qancha dedingiz? Kraskasi mana kirilar nima relis tipasida. Aha. Bo'laveradi. Ha do'stlar, ana orqalarini ham kam ko'rsatadiganlarga, orqa tomonlar, pollar. Pollar, sidinyamizni ko'rinishini ko'ryapsizlar, stokerda afishka qilgan polni polgacha linonimlar, xullas akalar, ana holatlar, orqa tomon choklari deganlarga, chok, chap tomondan ko'rinishi stokerlari, hamda pollari mana akalar. Aha.
Ve bu tamamını hem görüp pollarını, bahasını bire veresizler. Neç pul yapsa gene erkeni? Bunu 5'ten şu veremiz. 5'ten şu veremiz. Evet, 5-3-5-2 demeyelim. Bir variantı veresiz mi? Yok yok, nakka şu teori yarım tepesi gidip oldu. 4500 üstüge ortalar. Ulas telefon kıyılar pulunu maslakat kılamız. Ajdan yakı verirsiniz gene bir minini mal pulumu sattıp uya uya. Fakat nakt mı? Telefon numarayı zaten. Telefon numarınız ne? 91'lik. Aha. 601. 601. 9502. 9502. Dostlar, telefon kılıp hop getiriyoruz. Bazarız versin hake. Sağ olun. Yana bitti. Damas 2 hakeler. 2009. Oppo'dan görülerce Audi diyen bilemeler bilen. Kraskası ne hake bunu? Kraskası var. Hança? Bilinmem. Doğrusu neç faizliydi. Bilmezsin mi? Kostat olsun yapış olamaz bende. Yürgen'e kança? 350.000 yürgen. Motor kılıngan, Moskva robke. Yakşı dostlar, körüler. Linonum, çikol, bar. Balonlarımızı korunuşu. Eşiklerimizi bana bana kanka kocunun yapışıpke. Terpede, içki salon, stok yapışıpke. Patologları. Hem de hafta maşaya bana sizlerge korunuşu. Stok ağırının havalatı. Dokumentiyen bir ehice olatmak hem? Dokumentler hem? Bir hiç olat, akamızı özleri bilen bitadı dostlar. Görüşüyor mümkün halatını. Ve anasılarga içki salonlarımızı, afşipke patologlarımız. Bolu uğradı. Benzin gaz yürü uğradı. Benzin gaz bizzat gaz yürü uğradı ortaya. Hani temir metan gaz balon, balonlar, kalpay, hullas maşinlerin ülken kutu olası bir hiç olat derdi. Fakat kraskasını kursatıp oluşke baraka kılamız. Hop. Hani bir akam polları ne degenlerge? Pollarını hem kursatıp koyamadık yani bana. Pol kısımlarını görmüş olduklar. Oy. Stokaları. Bu tam ondan görünüşü stokaları. Çap tam ondan görünüşü stokaları kadar. Hem de polları. Pol kısımları bana dostlar sizlerle. Hake narkını kança diye yapsız? 5000 yapsız. Variant? Lojbosa nartke. Lojbosa nartke. Barter için. Barter için. Dostlar ilacı bosa fakat nakde barterye gaplaşa olmayız. Telefon numarız? 99'li. Aha. 991 6050. 99'li. 991 6050. Okeyler? Alakaya çıkıp, hop getip, benim onu yürü orası. Hani. Ben kildim önce her doğru geldim. Hayırlar kanaka faizliyim benim kademlerim. Damas birden sonra gelenlere 2005 30 faiz çaka çuka kraskası boru kömde yaptım hani. Oppo'dan akeler. O balonlarımız 13. Halatlarını görüyorsunuz akeler. Yaşla böyle görüp kiyen telefon koyuyorlar. Ake, kayırdı ki maşını? Motor, hadavoy, karobki. Motor, hadavoylar mı var? Muslari çi muslari? Muslari yamtını. Muslari yamtını kurtuğular, görüyorsunuz sizi inerdi. Şimdi bunlar yürgenle kısabımız bari bir, görüyorlar. Terpede salonlarımız, afşipka, patalot, çihol, pol. Flexlerde aynı akılar torturup, çöt kıkılıp, salkın yana koyuyken. Gel orası, benzin girmesi gerekiyor ki. Benzin. Benzin mi yürüyorum? Dokument kanı kanı bunu? Dokumentleri Leboy'a ülkem keliş oramızda yaptı. Bol uğradı. Kıyırdaki maşını? Andijon şehrinin maşınası. Akılar, gör orası. Ve bana paski kısımlar ne mükemmel ora orada kursat bölümdeyenler ya bana. O pasları, kullasa gel bizi telefon girip götürüyorlar. Leboy teşke. Hani. O temir metan gaz balon 65 TL hamda orqa tomondan mana dostlar ko'rinishi. Plexlar tortilgan, pardalar tikilgan o'rtalar ya'ni tutilgan orqa tomonlari ukam deganlarga chixol, stoyka mana ko'rib o'zingizlar holatini ko'rasizlar. Chap tomonlarining ham holati pollarimiz ukam deganlarga pollari. Aha. Aha. Chixol, stoyka, pol. Narx qancha, brat? 4000 kam bor. Variant kimi rastımı? Yok, variant çıkmıyor. Barterçi. Bolada, kedem aldım. Bolada. Bankçi, bank. Bank olmuyor. Bank orta olur. Bu meyde barterge gaplaş uğrağımız. Ne çıplge verim adız bunu? Şu yarımge. Numarı zaten koyayım. 99'lı. 538. 0332. Oy, haki uzun. Damas birden sonra gelen bratlar kop getir orası. Kraskası için. Kraskalı 2000 yıllarda tozası kapadı değil mi? Dostlar, hullas 2000 yıl
Oppo'dan Damas 1 ana sizlarga endi kraskasini ham tekshirtirib olishga gaplashib o'ramiz deyapti. Maxter balonlarimiz do'stlar ko'rdinglar mana. 12 razmerdagi balonlar. Aka dokument qanaqa buni? Dokumenti Liboyga chiqib o'radi. Motor, xadavoy, korobka. Mana do'stlar. Holatlar. Mana ko'rdinglar. Mosta ovoz bormi? 60-70 ta chiqqan. Ovozi bor akalar. Ko'raverasizlar. Dokumentlari ham ekan bitaveradi demoqda. Va orqaga mana tonirovkalar tortib qo'ygan. Bu tomondan ko'rinishi. Endi do'stlar, Damas 1larga to'g'risi o'zicha ma'lumot kerak ham yo'q, chunki bular bir qator ustiga tekshirtirib olaverasizlar. Kuzov puzlarini, motorlarini ham tekshirtirib olaverasiz. Ko'ryapsizlar, egalarini o'zlari yonidagi ekan. Endi uka bu Damas bo'ladi deyapti. Ana ko'ryapsizlar, bu tomondan stokdagi imkoniyatlari hamda choklari. Akam, narxini qancha dedingiz buni? 3200 jinda ekan bor. Variantchi variant. Yo, variantchi yo'q. Barter. Barterga yo'q. Nomerda ayting. 97-li. 994. 91. 47. Ha, ukalar. Aloqaga chiqib olib ketaveramiz akalar. Mana Damas 1 so'ragan bratlarga. Mana o'sha o'tadi. Kaltagi yo'q. Kraska bor, strashnik kaltagi yo'q, 2007 Kitayski aka bu. Xitoy Damazdan ukam so'raganlarga mana sizlarga aka ko'rinishi, stalnoy svetda. Qayerdagi mashina aka? Marhamat. Ha, dokumentlar bexijol o'tim. Saka diskalar bilan dokumentlar ukam bexijol o'tyapti. Texnik holat qanaqa aka buni? Yaxshi. Motorlari, hadavoylari. Korobkalari. Kim olsa o'ziga moslab oladi. Moslab oladi. Bo'laveradi. Granisi motor rasxot yo'q, yog' yemaydi. Yog' yemaydi o'rtoqlar. Mana ko'rishlar. Orqa ochlami yo narigi tomonmi? Bo'ldi, ashyoni ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, do'stlar. Mana. Ukam o'ziga moslab oladi, endi bo'lgan odam deyapti. Sidinglar uyda bor. Sidinglarni uydan olib beramiz. Behijolat kelaverasizlar mana do'stlar va bu tomondan ko'rinish holatlari. Aha, hamda tomlari. Narx qancha aka buni? 2500 kami bor akalar. Tigoni pulida Damas minaman deganlarga bo'lib ham Kitayskisidan. Variant. Variant yo'q, na. Barterchi. Barter yo'q. Bankchi. Ey, bank bermasa kerak bunga? Beradi. Beradimi bank? Bo'ldi aka, nechta pulga bermaysiz buni to'g'risini aka. Hozir bittasi 2400 qildi. Ha. Endi bir 2.5. Nomerda ayting. 33-lik 050 1989 xullas 2.5 ga berib yuboramiz. Do'stlar, 2400 narx qilishdi. Sidinglarni uydan olib beramiz. Dokumentlar ukam moshing deyapti. 2500 bo'lsa ukam ochiq o'yin berib yuboraman deydi. Mana sizlarga akalar, tikoni puliga Damas minaman yurgan radnoylarga hozir nomerga murojaat qilaverasizlar akalar. Moshingdan mana.